Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men Registon o'quv markazi Universal filialining ingliz tili o'qituvchisi Jasurbek Munavvarov bo'laman. Bugun sizlar bilan juda ham qiziqarli bo'lgan, lekin ko'pchilik bilmaydigan mavzuni ko'rib chiqamiz va o'tmishga sayohat qilamiz. O'tmish zamonlari, demak past tenses. O'tmish zamonlari degan ko'pchiligimizni hayolimizga keladigan birinchi zamon past simple, past continuous and past perfect. Buguncha past continuousni chetga surib qo'yamiz. Past simple va past perfect haqida gaplashamiz. Ko'pchilik bu zamonlarni o'zini biladi. Masalan, past simple da aytish mumkin. Misol uchun I ate burger yesterday. Men kecha burger yedim. Past perfect da ham xuddi shunday gaplarni tuza olamiz, lekin ularni ikkalasi birga kelganda nima ekanligini tushunmasligimiz mumkin. Bugun sizlar bilan aynan shu mavzuni ko'rib chiqamiz. Demak, bizda past simple versus past perfect. Xo'p, tasavvur qiling, siz aytib o'tganimdek kecha men burger yedim. Undan oldinchi? Undan oldin men hech narsa qilmaganman. Masalan, men 20 yoshda bo'lsam, kecha burger yeyishimdan oldin hech narsa qilmaganman deb o'ylaysiz. Albatta qilganman. Undan oldin, masalan, 1 yil oldin mashina haydagan bo'lishim mumkin. Undan oldin do'stim tug'ilgan kuniga borgan bo'lishim mumkin. Demak, bizda o'tmishdan ham oldinroq o'tmish bo'lgan desak ham bo'ladi. Va bu mavzu bizda xuddi ana o'shani tushunishga kengroq yordam beradi. Ya'ni o'tmishda ikkita action, two actions, ya'ni ikkita harakat bo'lgan. Birinchi harakatimiz oldinroq, ikkinchisi keyinroq bo'lgan. Misol uchun, men kecha burger yeyishimdan oldin dadam ishga chiqib ketdi. Mana shu, ya'ni before I ate burger, my father had left. Okay. Ya'ni burger yeyishimdan oldin dadam ketdi. My father had left home, let's say. Ya'ni uydan chiqib ketdi. Bizda mana bu yerda bitta action, ya'ni harakat bajarilgan. Undan keyin yana bitta harakat bajarilgan. Qaysi biri birinchi desak, ya'ni men burger yeyishimdan oldin dadam chiqib ketdimi? Demak, dadam chiqib ketgani bizda first action, ya'ni birinchi action. Men burger yeganim esa second action, ya'ni ikkinchi harakat. Demak, o'tmishda ikki harakat bajarildi. Dadam uydan chiqib ketgani birinchi, ya'ni u men burger yeyishimdan oldin chiqib ketdi. Demak, mana shu ikki xil actionni tasvirlash hisoblanadi bizda. Ya'ni past simple bilan past perfect. Endi ko'pchiligimiz aytishimiz mumkin. Ha deydi, men deydi ikkalasini ham past simple ni o'zida aytib yuboraman. Mana bu past perfect kerak emas. O'zimni qiynamayman deyishimiz mumkin. Ha, lekin endi tasavvur qilaylik. I ate burger and my father left home yesterday. Which one happened first? Qaysi biri birinchi bo'lgan? Siz aytayotgan odamga detalli narsa kerak bo'ldi va siz shuni aytdingiz. U qaysi biri birinchi bo'lganini topa olmadi. Yokida, for example, when I got to the station, the train left. Ya'ni stansiyaga borganimda poyezd ketib qoldi. Qaysi biri birinchi bo'lgan? Siz stansiyaga oldin bordingizmi? Yoki poyezd oldinroq ketib qoldimi? Confusing, right? At that moment, we need to use both past simple and past perfect in just one sentence. Okay? Xo'p. Endi mana shu so'zni ko'rib aytdik, ya'ni I ate burger, my father left home. Both, ya'ni ikkalasi oddiygina past simple da. Which one first action and which one is second? We don't know. Ya'ni qaysi biri birinchi harakat, qaysi biri ikkinchi harakatligini bilmaymiz. Okay, let's move. As I said, we have two actions. Ya'ni birinchi action, birinchi harakat, first action and
second action. Xo'p, first action har doim nimada bo'ladi? Qaysi zamonda? Past perfectda bo'ladi. Chunki biz present perfectni ham o'rganganimizda present perfect o'tmishda sodir bo'lgan va natijasi ko'rinib turgan zamon edi. Demak, u ham oldinroq sodir bo'lgan bo'ladimi? Demak, bu ham xuddi oldinroq sodir bo'lgan. Bir xil. Demak, bu yerda past perfect bo'lsa, bu yerda past simple. Right? And for example, when I got to the station, the train had already left. Ya'ni hozir oldinroq aytgan gapim, men stansiyaga borganimda poyezd allaqachon ketib bo'lgandi. Demak, and now we are more clear. Ya'ni ko'proq aniqmiz. Ya'ni qaysi biri birinchi bo'lgan, ya'ni men birinchi poyezd stansiyaga borganman. Borganimda o'sha poyezd ketib bo'lgandi. Demak, qaysi biri aniq bo'lganini topib oldik. Xo'p, endi ularni qanday yasashga keladigan bo'lsak, xo'p, yasashda asosan 3 xil oddiy so'zdan foydalansak bo'ladi. Ular qaysilar? When hamma biladi, before buni ham ko'pchilik biladi va after. Mana shu so'zlardan foydalanib tuzsak bo'ladi. U qanday bo'ladi? When bilan before pashta bir xil ma'noni bildiradi desak ham bo'ladi o'rganish uchun. Ulardan keyin har doim bizda past simple keladi. Xo'p, ana undan keyin, xo'p, buni alohida deymizda, nima qoldi bizda? Right. Past perfect. Ya'ni nimadir qilganimdan keyin nimadir bo'ldi yoki nimadir sodir bo'lgandan keyin nimadir bo'ldi. Okay. Before yoki when I came home, my mother had already cooked me a dinner. Ya'ni nima dedik? Qachonki uyga kelganimda, when bilan ishlatyapmiz, oyim menga tushlik pishirib qo'ygan edi. Tushlik pishirib bo'lgan edi o'sha. Xo'p, uyga kelmasimdan oldin oyim menga tushlik pishirib bo'lgandi. Demak, ma'no bizda bir xil. Endi bizda qaysi so'z qoldi? After. After mana shuning teskarisi bo'ladi. Ya'ni after deymizda, undan keyin bizda past perfect keladi. Ya'ni past perfect nima dedik yoki action 1. Undan keyin past simple. Past simple and after plus past perfect. Okay, for example, after I had graduated school, I went to Tashkent to find a job. Ya'ni after nima dedi? Keyin. Maktabni bitirib bo'lganimdan keyin Toshkentga ish topishga keldim. Xuddi shu.
Demak, bizda 60 ta gapirayotganda, ayniqsa speaking part 2 da, alt speaking part 2 da bizga 60 ta bo'lgan voqea yoki shunga o'xshash narsalarni so'raydi. Mana shunda juda ham qo'l keladi va sizga baland darajani, baland ochko olishga yordam beradi. Agarda sizga darsimiz foydali va ma'qul bo'lgan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying va kommentlarda keyingi darsimizda qanday mavzuni gapirishimizni yozib qoldiring.